Assalomu alaykum kanalim a'zolari. Kanalimga xush kelibsiz. Sizlar bilan g'oyibona ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Men sizlarga bugun mazali bo'lgan yana bir shirinligimizni tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Buning uchun bizlarga 150 gram shakar, 2 dona tuxum, 2 dona tuxumni bir donasini sarig'ini olamiz. Shakarni ustiga solib, shakarlarimiz erigunga qadar yaxshilab aralashtiramiz. Ikkinchi tuxumimizni sarig'ini yuziga surtish uchun olib qo'yamiz va 150 gram uy haroratida turgan yog'imizni qo'shib, to massa holatiga kelgunga qadar aralashtirib olamiz. Aralashtirish davomida bir chimdim tuz qo'shib olamiz va yana yaxshilab aralashtirishda davom etamiz. Ko'rib turganingizdek, mana shunday quyuq holatga kelgunga qadar aralashtiramiz va elangan 350 gram un solamiz. Unni oz-ozginadan xamirni yumshoq qattiqligiga qarab asta-sekinlik bilan aralashtirib olamiz. Xamirimiz juda yumshoq ham bo'lib ketmasligi kerak, o'ta qattiq ham bo'lib qolmasligi kerak. Men bu shirinligimizga 350 gram un ishlatdim. Endi unni miqdoriga qaraymiz. Ana endi 5 gram razxetil solamiz va yana aralashtiramiz. Qo'limiz bilan qorib, xamir holatiga keltirib olamiz. Mana shirinligimizning xamiri ham tayyor bo'ldi. Mana shunday holatda yumshoq bo'lishi kerak. Ko'rib turganingizdek, mana yumshoqqina xamir tayyor bo'ldi. Endi buni pergament qog'ozini ustiga yoyib olamiz. Yoyish davomida 7-8 sm qalinlikda yoyib olamiz. Mana xamirimizni yoyib ham oldik. Endi buni kesib chiqamiz. Mana shunday shakldan foydalandim men. Mana ko'rib turganingizdek, mana shunday holatda bo'ladi. Qalinligini ham ko'rib turibsiz. Ana endi buni patnisimizda terib chiqamiz. Terib chiqqandan so'ng olib qo'ygan tuxum sarig'imizni aralashtirib olib, pechenyelarimizni yuziga surib chiqamiz. Men shirinligimiz yana ham chiroyli va ko'rkam chiqishi uchun bodom mag'zidan foydalandim. Siz buning o'rniga yong'oqdan ham foydalansangiz bo'ladi. Qizib turgan duxovkada 150 gradusda 10-15 minutda pishirib olamiz. Mana shirinligimiz ham tayyor bo'ldi. Ko'rib turganingizda yumshoqqina. Agar sizga shirinligimiz yoqqan bo'lsa, kommentariyada fikr va mulohazalaringizni qoldiring. Yoqimli ishtaha.